Dieta dieta derding, o'rtoq. Qachon birga boramiz endi? Bismillah. Oldik. Mana bu qoshiqda ovqat yeganlar bormi? Ketdi. Bay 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 bay. Go. Kotletlari boshqachami? Oldik. Oy dod. Bunaqa dietetik ovqatlarni Избушка Bistrodan buyurtma bersanglar ham bo'ladi. Borib ovqatlansanglar, joylariga ham gap bo'lishi mumkin emas. Yuraklari bilan ketadi-yu. Tovuq sevarlar biladi bu go'sht qanaqaligini. Go. Сочный ligini qaranglar. Ketdi. Voy voy voy, set bo'lib ketdi bu yog'i. O'zimiznikidan qo'ymas. Haqiqiy dieta bo'ldi bu. Bismillah. Alhamdulillah. Bu yog'ini o'rtog'imga olib qo'yaman. Ketadi-yu.